Nima bo'ldi? Uyga kelsam, telefonga SMS keldi. "Nargiz, biz birga bo'la olmaymiz", dedi. Ha, bu man telefonimku. Nima qilyapsan bu yerda baring? Voy, Abdulaziz uyga kelgan ekan. Telefonga SMS ketdi. "Man Nargizman, birga bo'la olmaymiz", debdi. U telefon maniki edi. Nargiz meni qizim-ku. Iya, nima his qilyapsan? Abdulaziz uyga kelgan ekan, suv sovib ketdi. Keyin telefoniga SMS kelibdi. "Men Nargizman, biz baxtli bo'larmiz", debdi. Keyin Timur kelib qolgan. Timurni telefoni bo'lgan u. Keyin men kelib qoldim. Ha, men kelib qoldim. "Nima bo'ldi?" dedim. "Nargiz SMS yozdi", dedi. Eng yomon, Nargiz meni sevgilim edi. Nima deyapsan? Qara, Nargiz, o'zimni chog'ligim keldi. Meniki.